Bu savolga aniq javob topa olasiz. Sumaya nechinchi yil tug'ilgan? 2022 08 12. Soat nechida, haftani qaysi kuni? Juma kuni soat 1:15da. Ko'rdinglarmi? Man Sumayachalik qadrim yo'q. Sumayani har bir lahzasini eslanglar. Man Sumayani, mani esimda yo'q. Sumayani eslanglar. Mana erkaklarnichi birinchi sevgisi ona bo'lsa, ikkinchi sevgisi bu qizi bo'ladi. Ishoninglar. Qizi, qizlari, mana shu ikkinchi sevgilari Sumaya. Ani man qo'l ushlashib, mana bunaqa yurishlarim, orzularim bo'lsa, hammasi mana shu qizimda. O'zlari man bir nimalar topib berolmay qolsam, eritadi: "Adajon, uni olib bering, adajon, buni olib bering", deb adasiga kiyimdan tortib мелочный заколка gacha adasiga olib turadi. Ishonaveringlar, qizlar, man yo'q deyman ko'p narsaga. Вот adasini mamitida, mana adasini topgani qizlariniki.